Suvda yig'amiz, nima uchun ishlatmaymiz? Yo'q, qachon yangi uchastka ko'chsak, o'shanda ishlatiladigan posuda. Qani siz ertaga qayerdan bunaqa uverенность, qayerdan bunchalik ichki ishonch, kibr, qayerdan bu kibr sizda paydo bo'ldiki, men 100% bilaman, ertaga boshqa joyga ko'chganda o'shanda ishlataman mana shu qimmatbaho choynagimni deysizda yoki tam stakanimni deysizda, ishlatmaysiz. Bugun o'zingizga chiroyli bokaldan choy ichishga o'zingizga ruxsat bermaysiz. Nega? Chunki biz yangi hovliga ko'chishimiz kerak deysiz. Va bolalaringizni ham shu narsaga o'rgatyapsiz. Keyinga qoldirib yashashni, ekonom qilishni. Hozir emas. Eng yaxshi choyshablar yangi uyda. Eng yaxshi sochiq yangi uyga. Nega menga emas? Nega eng yaxshi choyshab menga emas? Qachon tut yangi uy? Yangi uy bo'ladimi, bo'lmaydimi? Muhim emas, menga bo'lishi kerak. Men yaxshi choyshabda yotishga loyiqman. Izobilniy fikrlash ana shu haqida. Men loyiqman deyishni o'rganish. Loyiqman eng zo'r postelda yotishga, eng qimmatiga yotishga, eng qimmatidan foydalanishga loyiqman. Hayotni keyinga qoldirib yashalgan hayotda yashab qolyapsizlar qizlar.